Avans bu ruscha so'z aslida. Avansni o'zbekcha tarjimasini, o'zbekcha shariatga muvofiq qanday so'z ekanligini kim biladi? Bilmaydi. Lekin bir narsa sotsak darrov avansni olyapmizda, ishlatib qo'yyapmiz. Uy sotadigan bo'lsak oldinma-oldin pul olyapmizda, uni to'lovlarga ishlatyapmiz. Mashina sotadigan bo'lsak yoki boshqa narsalar sotadigan bo'lsak darrov olyapmizda, qaysidir joyga ishlatyapmiz. Buni nima deydi? Buni shariatda bay boshi deyiladi. Bay boshini olish mumkinmi? Mumkin. Ishlatish mumkinmi? Mumkin. Bay o'xshamasa-chi? Bitta mashina sotmoqchi edik. Bay boshi oldik, $100 oldik. Aytilgan vaqtda chorshanba kuni qolgan pulini keltirib beraman dedi, bera olmadi endi. Qaysidir holati bo'ldi. Molini sota olmadi, birovga pul berib qo'ygan, o'sha bermadi. Chorshanba kunida bay buziladi o'zi aslida. Chorshanba kuniga bermadi. Xo'p, biz oldinma-oldin berilgan avans bay boshini beramizmi qaytarib? Ko'pchilik bermaydi. Shuni ustida urush bo'ladi. Hanafiyda, bizni mazhabda bay boshini qaytarib bermaslik harom. Qaytarib berish kerak uni. Uymi, telefonmi, boshqa narsami, nimaiki bo'lsa, biz bay boshi uchun avans pul oldik, aytilgan vaqtda u bizga bermadi. Ko'pchiligimiz hanafiymiz. Hanafiy mazhabida bay boshini qaytarib bermaslik harom, qaytarib berish kerak. Qaytarib bering pulini. Yoki muhlat bering. Chorshanba emas, yana bir hafta muhlat bering. Yana 2 hafta muhlat bering. Umuman bo'lmadiki imkonsiz bay boshini qaytarib berasiz. Bay boshini sizda qolishligi harom, birodar.